Zulola pedagog, Komil arxitektor, Jamshid dasturchi. Kelajakni o'ylash qiyin ekan. Kelajakni o'ylama, uni rejalashtirgin. Sen rosa qiynaldingmi deyman? Ehey, men rosa qidirdim. Men bir qarorga kelganman. Eng yaxshi ish bu. Yuqori maosh oladigan sevimli mashg'ulot. Ovozli kino paydo bo'lgunga qadar badiiy film rejissyorining asosiy vazifasi kulgili vaziyatlar va pantomimani sahnalashtirish edi. Ovoz kinoga yangi imkoniyatlarni, murakkab dialoglar, musiqiy yechimlar va sukunatni olib keldi. Ushbu yo'nalishdagi keyingi qadam rangli filmning paydo bo'lishi edi. So'nggi yillarda 3D texnologiyasi Biroq, yangi ixtirolar asosiy narsani bekor qilmaydi. Inson kuchli his-tuyg'ular uchun kinoga boradi. Kino bu qiziqarli voqeani ko'rsatishning ekspressiv usuli. Har bir rejissyorning o'ziga xos ifoda vositalari bor. Kasbning xususiyatlari. Kino rejissyor ssenariyni tanlaydi. Ko'pincha uni o'zi yozadi yoki yozishda qatnashadi. Filmning umumiy badiiy uslubini belgilaydi. Rassomlarning ishiga rahbarlik qiladi. Aktyorlarni tanlaydi. Aktyorlarning mizansena jihatidan ham, aktyorlik va boshqa ifoda vositalarida ham yetakchilik qiladi. Operatorlar ishini nazorat qiladi. Filmning montaj ishlarini nazorat qiladi. Kinorejissyorning muhim fazilatlari. Badiiy qarash, ijodiy tasavvur, tashkilotchilik qobiliyati, kinoga muhabbat. Rejissyorning bilim va ko'nikmalari. Film yaratishning barcha jarayonlarini bilish, aktyorlar va jarayonning boshqa ishtirokchilari bilan ishlash qobiliyati, ssenariy bilan ishlash va uni suratga olish maydonchasida gavdalantira olish, keng eruditsiya, xususan kino sohasida. Men kino rejissyor bo'laman. Kelajakka qadamlar.